Rahmat. Nima yig'layapsiz? Bugun mani tug'ilgan kunim. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Teatr yo'q. Muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Mana tug'ilgan kuningizda nima olib kelishimiz mumkin? Mana shu korobkaning ichida nima bo'lishi mumkin? Bilmayman, nima olib kelishlarini. Hozir ochamiz, o'zingiz ko'rasiz. Xo'p, rahmat. Qani bu tomonga olaylik. Rahmat, sog' bo'linglar. Issiqlarda qiynalyapti. Bolam yaxshimilar? Ha, yaxshilar. Ay, sekin mana shuni ochaylik. Sizlarga nima kerakligini bilardik. Rahmat, joning sog' bo'lsin. Rahmat. Nima deyapsiz? Ehsonlari dargohida qabul bo'lsin. Mana bemalol. Sog' bo'ling. Go'shingiz aynib qolmaydi, xudo xohlasa. Endi olib kelgan narsamiz mana qizni husutlari aynib qolmaydi. Rahmat. Mana dokumentlari ichida, buni ehtiyot qilib olib qo'yasiz, garantiyasi bor 3 yil. Rahmat, tanijonlaring sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Nimadir niyat qilishgan bo'lsa, niyat maqsadlariga yetishsin iloyim. Rahmat, sog' bo'ling. Ventilatorlaringga ham rahmat. Kim nimadir niyat qilgan bo'lsa, niyat maqsadiga yetsin. Onaxon 83 ga kirdilar, qarib qoldilar, issiqda qiynalyotgandik. Rahmat, uyimizda o'g'il bola yo'qligi uchun rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling, maza qilib ishlatinglar. Rahmat. Mani tug'ilgan kunimga ajoyib sovg'a bo'ldi. Rahmat.